Navoz juvon olamadagi obunachilarimiz uchun marhamat. Narx-navolarni tanishtirib o'tamiz video davomida. Ukraina juvonlari. Navoz 7800 qilyapti. 7800 qilyapti. Buningizni 6300 so'rayapti. 6300 so'rayapti. Shekin sandi salomi bor. Rossiyaga privet qiling. Rossiyaga hamma Qaraxonli yigitlarga salom. Alangali. Denam Qaraxonli yigitlarga hamma alangali salom. Peterga ham akam salom yo'lladi. 18 millionni bog'ib qo'yapti akamiz. 13 millionni savdo bo'libdi, bermayotgan ekan. Sor quchqor olaman degan obunachilarimiz uchun 5 tasini 21 millionga bermadi. 25 million hisob ketasizlar. Albatta video davomida ko'rib o'tamiz. Nechi qilyapsiz hozir? Hozir 38 so'rayapti. Men ham 38 ham so'rayapman. 3 million 800 dan. Yettilar 4 million 4200 bermagan. Hozir endi gashli bozor 3 million 800 savdo bo'lyapti, bermagan. Gapiring. Rossiyadan ketgan, Rossiyaga ketgan Dilmurod akam bor. O'sha akamga katta alangalik salom. Sarasiyani bozordan salom bo'lyapti bu Alisher ukasi nomidan. Ana shu ukangiz ham bo'ladi, ana shu bola ham ukangiz bo'ladi. Shumol sotyapti, necha mol? 23 dan sotilibdi. 2 million 300 dan ana aka bir joyga. 2 million 300 dan sotilibdi hammasi. Mana aka, sizdan olib qo'yaman aka. Salom yo'llashingiz mumkin Rossiyadagilarga. Savdo bo'lyapti aka bu. 3 million 200 savdo bo'lyapti mana aka qizilot. Bermayapti. Bo'ldi, qo'l ko'tarib qo'yinglar. Bo'ldi aka. Video davomida ko'rasizlar otlarini. Sayr aka chavonga salom aka. Pul jo'natib sotilmasligi uchun. Otini bozorga olib chiqdi aka. Sayr chavonni ota ekan mana aka. Bozorga olib chiqdi aka sotishga. Barchaga alangali salom. Sizlar bilan Surxon media kanali. Bugun sana 16-yanvar 2020-yil Surxondaryo viloyati Sarasa payshanba mol bozor narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Qanunda videoni boshladik. Otlarda zo'r, mollarda zo'r, sori qo'ylarda 5 millionliklari bor. Video davomida ko'rib o'tamiz. Qanunda videoni boshladik. Mana ulo chopilatgan ot. Yoshi 6 da ekan. 10 millionni bog'ib qo'yapti ekanmiz. 9 million savdo bo'lyapti, bermayotgan ekan mana aka. Aka. Ulo chopilatgan otdan biri. Uloq chopib yurgan 10 million so'm olib qo'ydi ekanmiz. Savdo bo'lyapti, bermayapti 9 millionga. Nechi bo'lyapti hozir endi? 10 million deyapti egasi. Mana aka uloq chopilayotgan otlardan yana biri 15 million so'm olib qo'yapti ekanmiz. Yoshi 7 da ekan. 7 yoshda ekan mana aka. Egarlari bilan jullab qo'yibdi, bozorda olib kelib o'ylab qo'yibdi. Mana aka. Sizlarmi aka bot? 15 million deyapsizmi? Yoshi nechi? 7 da dedingiz-a? Uloq-uloq chopib yurgan otlardan, ha? Qayerda ot aka bu? Sarasiyon oti ekan, shu akamizniki ekan, dehqonniki. 15 million so'm baho qo'yapti. Albatta kam bor, kelishtirib beradi. Savdosi nechi bo'ldi aka? 11 million. Savdosi 11 million bo'lib bermadingiz. 12 bo'lsa berasizmi yo'qmi? 12lar bo'lsa to'g'ri kelsa sotib olar ekan. 12 million so'm bog'ib qo'yapti akamiz. Mana yoshi 7 da ekan. Yoshi 7 da 12 million savdo bo'lyapti. Yo'q. 12 million bog'ib qo'ydi, albatta kam bor. Savdo qilib oladi. Nechi pul bo'lyapti aka? 9 million. 9 million bo'lyapti, bermayotgan ekan. Yoshi nechida? Yoshi 4 yashar. Yoshi 4 yashar ekan, YouTube ga chiqadi aka. 4 yashar ekan. Ha. 9 million, ha? Okay. Nechi bo'lsa sotishingiz mumkin? 10 dan oshsa sotaman deb turibman. O'zi nechi bilyapsiz uni? 15 deyapti. 10 dan oshsa sotishniyapti ekan. Sayr chavxonga salom, ko'rayotgan bo'lsa. Aha. Sayr chavxon toy o'zi. U ham Rossiyada ko'rib turadi toylarda. Bozor ko'radi. 10 million so'm bog'ib qo'yapsiz aka buni. Yoshi nechida? Yoshi 2 yoshda. 3ga. Yoshi 3 yoshda ekan. Endi 3 ko'tar. Endi 3 ko'tar ekan, hojibon otlari ekan. 10 million so'm bog'ib qo'yaptilar aka. Mana aka. Ha, bu tarafni ham ko'rsatdi. Mana aka. Savdo nechi bo'lyapti savdo? Savdo 8 million qilyapti. Savdo 8 million qilyapti, bermayotgan ekan. 9 lar bo'lsa sotishniyatdan 10 million yo'q. 9 lar bo'lsa sotishniyatdi lekin. Bugun kechga aka YouTube ga ko'rasiz. 9 million hisob ketasizlar. Ular
sovg'atlardan biri. 15 millionni bog'ib qo'yapti ekan. Yoshi nechida aka buni? 8 yildan. Yoshi bu yil 8 da to'lar ekan, aka 15 million bog'ib qo'yapti. Savdosi nechi bo'limini? Savdosi 11 bo'layotgan ekan, 15 million bog'ib qo'ydi ekanmiz, 11 millionga bermayotgan ekan. 12 ni sotasiz yo'qmi? 12 lar bo'lsa gaplashib ko'radi. Yani 15 deyapti, albatta kam bor, kelishtirib beradi. 11 millionga bermadigan ekan. Aka ular chopayotgan otdan beri. Mana aka to'y, yerkami? Urg'och to'y ekan, 7 million bog'ib qo'yapti akamiz. Yosh nechida? 3 yosh. Yosh 3 yoshda ekan. Qayerda ota aka? Sarasiyon. Sarasiyon ota ekan, 3 yoshda ekan. Necha pulsiz sotishniyapsiz? 6.5 ga bermadingiz. 6.5 ni osh hisob ketsin aka. 6.5 ni osh hisob ketasizlar. Aka to'y, yaxshi to'ylardan biri. Necha bo'layapti aka bu? 6 million 800 bo'layapti mana aka, erkak to'y. Mana aka savdo bo'layapti. 18 ga bermayapti, 6 million 800 ming ga. Aka yosh nechida buni? 2 yosh har ekan aka. 18 savdo bo'layapti, bermayapti. Uyga borish bilan 7 ga tushib boradi deyapti, bermayapti lekin aka. 2 yoshda ekan, 6 million 800 ga bermayapti. Bu necha pul aka ona bu? 10 million. Bog'ozmi bu, nima bu? Bog'oz baytalchalardan bittasi ona aka. 10 million sim oqyapti. Aka bu yosh nechida? Yosh nechida? 2-chi tug'ish aka. 2-chi tug'ish ekan ona aka. 10 million bog'ib qo'yapti. Savdosi necha bo'lyapti? Xo'p, unisi necha bo'lyapti savdo aka? 4 million 200. 4 million 200 qilyapsizmi unimi? Hozir ko'rsatib o'tdi, mana torting o'tdi, bir ko'rsatdi. Yerkami, nimadi, to'ymi bu? Mana aka baytal to'y ekan. Yoshi nechida? 2 yoshda. Necha savdo qilyapsiz? 4 million. 4 million so'rayapti. Bermayaptimi? Yo'q. Bering esh haqda, yaxshi pul bo'libdi. Mana aka 18 millionni bog'ib qo'yapti akamiz, 13 millionni savdo bo'libdi, bermayotgan ekan. 13 millionga bermayapti juvonani. Novoz juvonachalardan. O'n uch million savdo bo'lyapti, bermayapti. 18 million deyapti akamiz, 15lar ustida sotishniyapti. Qizil necha pul ekan anavi? 16. 16 million deyilyaptimi? Ha. Qayerdan olib? Ukraina. Yo, mo Gollandiyami, Ukraina. Savdosi necha bo'ldi aka shuni? 13. 13 savdo bo'layotgan ekan. Sharni tog'chiyanni jonasi ekan. Navo jonalardan biri. Mana aka. Uzi chiqib sotilmagan. Mana aka qizil navoz jonachalar 21.5 milliondan bog'ib qo'yilyapti. Mana 3ta chiqqan ekan, mana bittasi. Mana bittasi. Mana bittasi. 21 dan bog'ib qo'yildi, hali savdo bo'lgani yo'q. Mana bu qora 10 million 700, bunisi ham 10 million 700 da savdo bo'lyapti. Ikkovi bir joyda mana aka. Ikkita qora bir akaniki, bu bular 21.5 dan savdo bo'lyapti, 21 dan. Qizil Ukrainaning jonalari ekan. Ikkita qora 10 million 700, 10 million 500, 10 million 700 dan bo'layotganiga bermayotgan ekan. 3ta qizildi, Ukrainaning moli 21 dan baho qo'ydi akamiz. Yigirma birdan baho qo'yapti akamiz, 3ta qizildi. Har birini 21 dan deyapti. Uchta navoz erkak jonani 25 million savdo bo'ldi, bermayapti. 25 million savdo qilib bermayapti, 30 million deyapti akamiz egasi. 30 million bo'lsa gaplashniyapti ekan. Uchov. O'rtada katta ekan-da. Bu necha pul bo'ldi? 25, 25.5 bo'libdi ekan, 30 deyapti egasi.
10 300 bo'lyapti. 10 300 ga bermayapti akam. 10 300 ga bermayapti. 12 baho qo'yapti. Mana buni ham 10 million baho qo'yapti. Savdosi necha bo'ldi? 10 million bo'lyapti, bermadi. 11 ni sotish niyati. 11 sotish niyati bor ekan. Necha olinda bu? 5500 nuqta. Aka necha pul oldi? 9200 oldi aka. Hozir. Ha. 5 9200 sotib oldi aka. Yangi poyla top ketdi. Mana yosh navozchi. Mana ikkitasi sotildi 13 yarim. 13 bilan 500 ga sotildi ikkov. 13 million 500 bo'ldi shiktas. Olib boqadi endi. Bo'lgan odam. Mana bittasi sarson yo'nak. Bu necha bo'lsa ekan aka? 76. 7 million 600 bo'ldimi? Bermadim. 7 million 600 ga bermayapti mana shuni. Mana 76 qilyapti, bermayapti. 7 million 600 yani. Mana uchon 20 qilyapti. 1, 2, mana 3 ta. 20 million deyapsan? Navod jonacha. 20 qilayotgan ekan 3 ta. 3 ta. Necha bo'lyapti bakma? Mana aka, mana shuni 62 sotildi, 62 yarim, ya'ni 6250 sotildi. 6250 sotildi. Necha ekan? 6250 sotildi aka. Bozor ko'p, bozor juda qilinch, videoga olish qiyin bo'lyapti aziz do'stlar. To'g'richasi degan umiddaman. Sanjaraga necha bo'ldi? 8 million. Unisicha qorasichi? Yo, kelishtirib aytingda. 8 million bo'lib qoyapti. Qora nechmi? Bunisi 8 ekan, qorasi 7.5 million baho qo'yapti akamiz. 7.5 bu endi aroroq va semizroq. Shuning uchun 8 deb baho, ha? Bo'ldi. Qo'l ko'tarib qo'y. Sanjar akan tanlari Sanjar aka mol sotyapti. 4 million 8 sotib olindi. 4 million 8 ga sotildi ya'ni. 48 4 million 8 ga. Novoz jonacha. Mana nech pul ekan? Bilmaysizmi? Buning egasi yo'q. 55 5 million 500 novoz erkak. Novozcha nech pul yas uni? Necha oldingiz? 39 3 million 900 oldi onaga. Yangi itdan boylab olgan akam sotib ketyapti. 39 3 million 900 ga shu navozni olibdi onaga. Yosh navoz. Olib boqadi. Sa sho'x ekan lekin. Tepar ekan ha. Onaga 4 million 700 ga borib bermadi. Necha sotish kerak? 5 deyapsiz. 5 million bo'lib qoyapti ekan navoz. Erkak navozcha. Qaraydi, ya'ni 4 million 700 ga sotmadi ekan. Bu tarafni ham ko'rsatdi. Ha 5 million 300 bo'lib qoyapti akamiz. Jonacha navoz 5 million 300. Aka necha so'rayapti buni? 40 so'rayapti. 40 so'rayapti. 4 million 300 mi? Ha, erkak navozcha. Necha pul yas o'z bahosini ayt. 4.5 bo'lsa sotar ekan. 9 oylik buzoq ekan. 4.5 million bo'lsa shu akamni sotar ekan onaga. Mana aka 4 million so'm. 4 million bo'libdi, bermayapti. Navoz. Necha deyapti egasi o'zi? 4 million 200 ga bermayapti. 4 million yaxshi bo'libdi. 4 million 4 million 200 ga bermayotgan ekan akamiz onaga. Navozcha, joydor navozchalardan. Baraka. Bering shu akka. Mana savdo bo'lyapti. Necha qilyapsiz hozir?
Yine 38 ham so'rayapti. 3800. Bor baraka. Ertalab 4000, 4200 bermagan. Hozir endi Gashli bozor 3800 savdo bo'lyapti, bermayapti. Berib yuboring, yaxshi bo'pti. Mana navoz 4 million so'm olyapti, savdo qilib oladi albatta, kam bor, kelishtirib beradi. Savdosi necha bo'lyapti? Savdosi 35, ya'ni 3.5 million so'm bo'lyapti. Yeyishlari zo'r deyapti aka navoz. Qorab chorni postra. Mana aka, bo'ldi. Mana aka navoz maydasidan 28 yarim bo'lyapti, bermayapti. 2850. Necha bo'lyapti o'zingiz? 29 so'm ketinglar deyapti aka. 3 ga chiqadi. Mana aka, sizni ham olib qo'yaman aka. Salom yo'llashingiz mumkin Rossiyadagilarga. Bo'ldi aka. 2 milliondan 4 million so'rayapti. Navoz aka u. Yerki. 2 milliondan 4 million so'rayapti aka Navoz. Aka yosh Navozchalar. Aka bu necha pul bo'ldi bu? 3 millionmi? 3 million deyapti aka. 5 million 8 ming so'm savdo bo'pti mana shu ona bola sigir. Bolasi erkakmi aka? Bolasi erkak. Suti o'qiyapti, ha? Ha, 2 litr suti bor ekan aka. Ko'ngil 6 millionmi aka? 6 million hisob ketasizlar. Bolasi erkak ekan. Mana aka suti o'qiyapti. 4-5 litr suti bor. Suti sog'magan o'qiyapti. 5 million 8 so'rayapti bu ona balani. Bolasi erkakmi aka? Urg'ochi. Urg'ochi nechinchi bolasi? 4-chi. 4-chi bolasi ekan. YouTube-gami? YouTube-ga. Necha litr beradi bu? 4 litr 5 litr. 4 litr 5 litr beradi. Endi sotish nechidan nasib? Oltin tayigan. Oltinlar bo'lsa deb o'tiribman. Oltinlar bo'lsa sotib yuboraman. Oltinlar bo'lsa sotib yuborar ekanmiz. Mana aka. Oltinlar bo'lsa sotib yuboraman. Yaxshi mol. Konkret degan joyda. Bo'ldi. 6 million 8 qilyaptimi? 6 million 8 qilyapti, bolasi erkak ekan anaki. Bermadilaringizmi? Necha bo'lsa berish niyatida endi buni. Nechinchi bolasi? Birinchi bolasi ekan, shuning uchun narx qimmatroq. Qancha bo'lsa beramiz deydi? Yo'g'i, 7 millionlar bo'lsa sochinyapti ekan anaki. Ha? Gapiring. Sarosiyadan ketgan, Rossiyaga ketgan Dilmurod akam bor. O'sha akamga katta alangalik salom. Sarosiyani bozordan salom bo'lyapti bu Alisher ukasining nomidan. Ha, ana shu ukangiz ham bo'ladi, ana shu bola ham ukangiz bo'ladi. Shu mol sotyapti, necha mol qayapti? Shu molni sotyapmiz. Necha deyin bahosi? Mana shu ukamning moli. Ha, 7 million sotdi. 7 million qilinyapti, bermay turibman. Ha, 8 million bo'lib qo'yib turibman. Ha, bo'ldi aka. Sarosiyadan ketgan gilavni yo'q qo'ying aka buni, borku shunday akam adenni ko'zim bu. Dilmurod akamga aynan. Bo'ldi. Bu necha bo'lyapti? 52 bo'lyapti, alasi yer. Fayza kam moli bu. 5200. Bobos aka mana aka. Ham suti bor. 7 litr suti bor. Ertaki 8 ta suti bor buni ham. 7-8 litr suti bor aka. Ham bobos. Mana ona bola 74 bo'lyaptimi? 7 million 400 savdo qilyapti, bermayapti. Necha bo'lyapti o'zingiz? Men 8 million. 8 million deyapsiz. Bolasi erkakmi? Erkak. Nechinchi bolasi? 3. 3-chi bolasi ekan, 8 million bo'lib qo'yapti. 7 million 400 ga bermayapsiz-a? 7 million 400 ga bermayapti ona. 3-chi balasi ekan. Erta kech necha litr sut beradi? 5-6 litr bormi? 5 litr sut berar ekan erta kech. Mana aka ona bola sigir 9 million so'm bo'lib qo'yapti akamiz. Mana bolasi shu ekan. Bolasi erkakmi aka? Urg'ochi. Bolasi urg'ochi 9 million bo'lib qo'ydi. Erta kech 5-6 litr sut bor. Erta kech 5-6 litr suti bor. Savdo bo'lmayapmi aka? Necha savdo bo'lyapti? 8 gacha. 8 gacha bo'libdi, bermayapti. 8 dan oshsa olib ketasizlar. Mana shunda ona bola sigir, bolasi aniga. Ona bola sigir. Ona bola sigir. Ha, necha bo'lyapti aka bu? Bunisini 7 million 800 qilyapti. 7 million 800 qilyapti. Bunisini 6 million 300 so'rayapti. 6 million 300 so'rayapti. Shu ekansan deb salomi bor. Rossiyaga privet qiling. Rossiyaga hamma Qaraxonli yigitlarga salom. Alangali. Denan Qaraxonli yigitlarga hammaga alangali salom. Peterga ham akam salom yo'lladi. Xo'p.
Buni necha litr sut beradi bolasi nechanchi? Bir kunni ertalab 3 litr, kechqurun 3 litr sut beradi. Ertalab 3 litr, kechqurun 3 litr sut beradi. Bunisichi? Bunisi 2 litrdan 4 litr beradi. 2 litrdan 4 litr. Bolalari erkakmi? Erkak ikkovini. Bolalari erkak ikkovini. Shuni odamni butun osmonda qilib olmaydi. Ha, sirpanmaydi. Shu bachalar chiqarib yuboring. Otasi Karen, otasi ko'rsatib. Bo'ldi, bo'ldi. Bu akamiz o'tgan hafta ham chiqdi. Aka. Uni katta navozda 6650 ming so'm oldi. Aka. 6650 ming so'm. Mana bu Calgon esa 6850 ming so'm olgan. Lekin bo'yiga qaranganda bu kattaroq, balantroq, bu pastroq. Bu lekin sal semizroq kalga bo'lgani uchun, sal paradaligi uchun 6800, bunisini esa 6650. Xo'p, mana bu sigirga kelsa esa, bog'oz ekan, uzoq bilan 2 haftadan ichida tug'ar ekan, 10800 so'm akamiz oldi. 10800 so'm. Musulmon mol narxlarini ko'rib o'tgan sen uchun bu. 10800. Tug'ar ekan, bog'oz ekan. Tuqqandan keyin 15-18 litrgacha sut berar ekan, garantiya deb sotgan. Buni DNA'dan olib kelyapti, cheriz-cheriz qilib olib ketyapti. Mollar narxi bilan qo'limdan kelgancha sotilayotgan narxlar, olingan narxlar bilan tanishtirib o'taman. Mana 23,5 olinibdi. Urg'ochimi? Tana ekan, urg'och tana. 23,5 ga sotib oldi. 2350 mingga sotib oldi ekan. Yangi plan bo'yicha olib ketyapti. Aka, necha olasiz buni? 2 million. 2 million. Buni 2 million olib turg'och ekan, tana ekan. 2 million. Mana aka, ikkovini olib ketyapti, sotib olibdi. Mana aka, tanalar. Ikkovi 44 bo'lyapti. 4 million 400. Bu amak sotyapti. Mana aka, urg'och ikkovi ham. 4 million 400 ga bermayapti. Mana 4 million 400 ga. Bu necha pul bo'lyapti? 24 mi? 24 dan pasi ham bor aka, savdo. 24 dan pasigan bo'lsa, savdo qilasizlar, kelishtirib beradi. Gap yo'q. Mana aka. Kelishtirib so'rang. Savdogarlar bir zimga qilib ketyapsin deganlar. Yosh navozchi, necha deyapsiz? 3,5. 3,5, men hisob bilan ayting, necha savdo bo'lyapti bu? Buncha qimmat? 29,5. 29,5 ga bermadingiz. Nima deyapsiz? 29 so'rasam, 9,5 ga bermadi. Ya, baland aytyapti akamiz, juda baland. Ya'ni 2 millionni bu yerga jo'natib beryapti. Ha, bu jo'natcha bo'lmasa. Endi bu ham maydada, bu katta bilan mayda farqi bor-ku. Ha, yaqinroq joyga beryapti. Odamlar ham hisob qilmoqchi. Sariq chiqorlar, Surxondaryoniki 5 milliondan baho qo'yilyapti akamiz, terib olasizlar. Mana aka, odamlar ham bor shu yerda, savdo bo'lyapti. 5 milliondan qo'yamsizlar, savdosi necha bo'lyapti aka bularni? Mana shu 48 ga bermadilar. 4 million 8 ga bermadingizlar shuni? Yo'q, bermadik. Bu nima bo'lgan? 4 ming 5 ni nima deb bilar? 21 millionga bermadilar. Hammasini bir joyga 21 millionga sotmadi. 5 ta ekan-a? 5 ta quchoqlar, xusori quchoqlar. 21 millionga bermayapti. Rais kimdi? Sizdanmi aka? 21 millionga bermayapsizmi? Mana aka kattalari. Xo'sh, qayerda qo'ylar aka bular? Sarasov Ximboyev kelgan. Mana aka. Qo'ylar, domalar katta-katta ekan. 120 kilo qo'shilgan. Juvabesi qancha bilan endi? 150 dan. 150, 140 dan ekan, har xil ekan. 140 bor. Endi 5 milliondan baho qo'yapsiz, 5-10 bir joyga 21 ga bermadi. Necha bo'lsa berasiz endi 5-10? 25 million bo'lsa olib ketasizlar. Mana aka. Uyga ham bormi yo'qmi? Bor. Uyga ham bor ekan. 10 ta bor ular. Uyga ham 10 ta bor ekan. Mana aka, qusori qo'ylar, quchoqlar 23 dan sotilibdi. Mana shuni chiqdi. 2 million 300 dan mana aka, bir joyga. 2 million 300 dan sotilibdi hammasi. Mana 23 dan, 2 million 300 dan mana shu qusori qo'ylar sotildi. Shuni olsa bo'ladi. Hammasi semizga, hammasi bir xil. Dumalari ham katta-katta. Mana yog'ida ham bor, mana bu tarafini ham olamiz mana aka. Mana aka. Egasini ham olib qo'y. Egasimi? Qo'yyapsizlar, ey. Surxomedi. Mana aka, 2 million 300. Ha. Mana 2 million 300 dan. Sotdi akamiz. Qacha qo'yasizlar? Bugun qo'yamiz aka. 2,5 dan bog'i qo'yapsan quchoqlarni. 2,5 milliondan boqiyat ekan quchoqlar. Sariq quchoqlar, sariq quchoqlarning zo'ri bo'lmadi Surxondaryo payshanba mol bozorida. 2,5 nechadan sotilyapti endi bular endi? 2
19'dan vermiyordu ki az onaki. 1.900'dan vermiyordu. Ne sonra böyle yaptı bu? 1680. İki o mu? Bu ne bala? 1680. 1680 kuram iki o mu? 1680'e vermiyordu onaki. 1680'e vermiyordu onaki. Bu nasıl bu? Sultan bir yer. İyi iyi gel gel gel. Kıl kuramımız Sultan bir yer. Bu nasıl bu? Onaki. 1680 yaş bu öptü leki. Aynen, aynen. Kol görgatın ya. Netçi var var. 1680'e. Verin ya 1680'e şakamız ya. Anakim. Ha, satmadı mı? Yok, yok. 20 koş verin ya. Yok, yok. Ona valla neçin oluyuz hake? Neçin oluyuz? Zor musun hake? Neçin oluyuz? 22 yarım ne oluyuz ha? Anakim ona valla 22 yarım ne oldu bittası. Kanka ikincisi. İkincisi bana o mu? Manaki 22 yarımda 2.250'de oldu anaki ona böyle sağ oluyor. Manaki az okuydu yaptı. Yani 2.250'de şimdi ona böyle sağ oluyor okuydu böyle. Yani ona böyle koyular 2 yarım milyondan bağı okuydu yaptı kendiniz. Manaki. 3'te var iken ona böyle 2 yarımda. Albatta kam var, savdoqli olasizlar. 2100-2200lar terib olsa bo'ladi. Har xil qo'yiga qarab, qo'zisiga qarab. Mana egzak qo'y, ona bola 2.5 million bo'lib qoyapti ekan. Ikkita bolasi bor ekan. 2.5, ona asal arg ekan. Bu nech bildi bu ona bola? 2 deyapti. Bu ona bolani 2 million deyapti aniki. Hammasi har xil qo'yiga qarab, bolasiga qarab deganda 2 millionni bo'lib qoyapti. Bu esa ikkita bolasi 2.5 million. Mana egzak bolali, ikkita bolasi bor ekan, 2 millionni bo'lib qo'yapti ekanmiz. Bog'oz savollar. Bog'oz aka 18 deyapti ekanmiz, albatta kam bor, kelishdi bir. Aka bular qaysi oyda tug'ar? Fevraldan martgami? Bir ikkita, ikkitasi bir haftaga bormay tug'ar ekan, qolganlari fevral oxiriga tug'ar ekan. 18 dan deyapti aniki. Bog'oz savollar. Mana ki 18 dan deyapti akamiz, albatta akam bor, ikkitasi bir haftaga qolmay tug'ar ekan. Mana ki Surxondaryo qisori qo'ylari. Mana ki ona bola qo'ylar, qisori qo'ylar 22.5 dan sotib olibdi akamiz, mana ki 2.250 dan. 2.250 dan. Erkak bolalari bor. Erkak bolalari bor ekan. Arkor qani arkor. Choponni olaymiz mana. Mana arkor. 2.250 dan olasizmi? Mana ki Rossiyaga tanishingizga salom yo'lda. Ha, salom. Rossiyadagilarga ayting, pulni jo'natding. Inshaalloh, ha, hamma yurtdoshlarga salom. Sog' bo'lasin, salomat bo'lasin, pulni qarsaqar jo'natishsin. Mana qo'ylarni olasiz mana. Bo'ldi aka, aka. 2.250 dan olasiz aka. 2.250 dan erkak. 2.250 dan erkak bolalari bilan olibdi, hammasi erkak bolalar ekan. Mana shu maydi? Ha, to'rt. Bo'ldi aka. Mana qisori qo'ylar ona bolalar 1.800.000 akamiz terib olibdi. 4 ta ona bola. Mana ki. Onasi bolasi 1.800.000. Mana shunda qisori qo'ylarni olsa bo'ladi azizlarimiz. Juda ko'pchilik qo'y narxini so'ragan edi kommentariyaga. Mana ki videolarimiz yoqsa albatta like bosishni unutmanglar. Podlisa qilishdi. Kuch birlikda do'stlar qancha ko'p like bo'lsa shuncha video ko'rilishga ega bo'ladi. Keyingi safar ham videolarda ko'proq qo'yishga harakat qilamiz. Mana ki 1.800.000 4 ta sotib olibdi. 2 ta mana ki bu tarafga 2 ta. 4 ta onasi, 4 ta bolasi ekan. 2.200 dan egzak qo'ylar olsa bo'ladi. Endi qo'yiga qarab mana ki 1.800 ga ham tug'magan bog'i savollar bor, endi bari balali yaxshida. 18 dan.